Assalomu alaykum, Shuhratjon usta kanalining obunachilari. Navbatdagi darvozamiz Andijon viloyati Shahrixon tumaniga olib kelib o'rnatdik. Kanalimizda yangilar obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Darvozamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Larimiz bo'ladi 8 ga 8 bo'ladi, 1.7 lik стенка da. 6 ga 4 bo'ladi, bir ham стенка da listlarimiz ikkilik bo'ladi akalar. Замок larimiz zubur bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin ochilib yopilishlarni. Pastlariga швеллер qo'yib berdik. Краска siga 2 yil garantiya beramiz, xudo xolasa ko'chmasligiga, o'chmasligiga. Orqalarini ham ko'rishlari mumkin. Buni ko'rishlari mumkin. Tekis bo'ladi akalar. Darvoza hammaga qiziq bo'ladi orqasi. Tekis holatda bo'ladi akalar. Затвор lari qo'lda ручной затвор bo'ladi. Agar qiziqqanlarga ichki затвор, o'sha центр замок ham qo'yib beraveramiz затвор larni. Shular ko'rishlari mumkin. Уровень lari чётко kelgan. Ochgan joyimizda to'xtaydi. To'xtab turadi. Qiziqtirgan ikkilik listni kvadrati necha pul bo'ladi degan aka ukalarimiz uchun 8000 so'mdan akalarimizga tayyorlab berdik. Pastdagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sizlar uchun Shuhratjon usta o'z shogirdlari bilan xizmatda bo'ladi.